qat'i va qat'i emas xabarlar. Yana o'ta bir muhim narsani bilib olish aqida ilmini o'rganuvchi shaxs uchun lozim olobuddir. Mutawatir xabar xoh Qur'oni Karimda, xoh hadis sharifda sabit bo'lgan bo'lsin, qat'i yoki qat'i emasga bo'linadi. Qat'i xabar deganimizda ma'nosi faqat bir narsani anglatadigan, uni boshqacha tushunib bo'lmaydigan xabar ko'zda tutiladi. Misol uchun Alloh taolaning qul huvallohu ahad degan oyati. Bu oyatning ma'nosi Alloh bir deb aytgin. Ushbu oyatning ma'nosi qat'i. Uni boshqa ma'noga aslo burib bo'lmaydi. Qat'i bo'lmagan xabarga misol Alloh taolaning taloq qilingan ayollar uch quruq turlar degan qavli. Tarjimada quruq so'zining aynan o'zini oldik. Chunki bu so'zni arab tilidan boshqa tilga tarjima qilishning umuman iloji yo'q. Birgina shu oyatning o'zida u bir-biriga zid ikkita ma'noni anglatadi. Quruq bir ma'noga ko'ra hayizni aytilsa, ikkinchi ma'noga ko'ra uning teskarisini hayizdan poklanish ma'nosini anglatadi. Tafsirchilarimiz ham, fiqhiy mazhablar boshliqlari bo'lgan imomlarimiz ham shu masalada ikkiga bo'linishgan. Imom Abu Hanifa rahmatullohi alayh quruqni hayz deb tushunganlar, shunga binoan oyati karimadagi taloq qilingan ayollar o'zlaricha uch quruq kutarlar jumlasining ma'nosi uch hayz kutarlar bo'ladi. Demak, eri bilan birga yashagan, hayz ko'radigan ayolni eri taloq qilsa, bu ayol o'zicha idda sanab uch hayz ko'rguncha o'tiradi. Shu muddat ichida iddadagi ayol nima qilishi kerak bo'lsa shuni qiladi. Boshqa mazhablarda esa uch poklikni ko'rguncha idda o'tiradi. Bas mana shunga o'xshash. Birdan ortiq ma'noni ifoda etadigan va bizga o'sha ma'nolarning birining ikkinchisidan kuchli ekanini isbotlay olmagan xabarlar jazmli yaqin ilmni ifoda etmaydi. Buning esa o'ziga yarasha hukmi bo'ladi.